Brilliant toshlari haqida quyidagilarni bilarmidingiz? Brilliant oddiy tosh emas, bu dunyodagi eng qimmat va eng qadimiy boyliklardan biri hisoblanadi. Tarixda qirollar va imperatorlar brilliantni kuch va boylik, hokimiyat ramzi deb bilishgan. Eng mashhur brilliantlardan biri Hindistondan topilgan afsonaviy Koh-i-Nur toshi. U hozir Britaniya qirollik tojida saqlanadi. Qadimda odamlar brilliantni sindirib bo'lmaydi deb o'ylashgan. Hatto janglarda omad olib keladi deb ishonishgan. Zamonaviy davrda esa brilliant faqat taqinchoq, balki texnologiyada ham ishlatiladi, chunki u yer yuzidagi eng qattiq tabiiy minerallardan biri. Bugungi kunda eng noyob rangli brilliantlar ko'k, pushti va qizil brilliantlar millionlab dollarlarga sotiladi. Eng qiziq tomoni, brilliantlar yer ostida milliard yillab ulkan bosim va issiqlik ta'sirida paydo bo'ladi. Ya'ni siz ko'rayotgan kichik tosh dinozavrlar davridan ham eski bo'lishi mumkin.